Hammaga assalomu alaykum deymiz. Hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun biz Shinray avtosaloniga kelganmiz. Gruzovoy mashinalarga $500 dan $3000 aksiyalar e'lon qilingan ekan. O'shalarni sizlarga bir yoritib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha video boshidan bir dona like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videoni olishimizda bizga akamiz yordam beradi. Assalomu alaykum aka, xush kelibsiz salonimizga. Rahmat aka, xush kelibsiz. Rahmat. Xo'p, ma'lumotini berasiz aka. bizlarni menimcha Shinray oldin siz e'lon qilmagansiz. Yo'q, birinchi kanalda marta chiqmagan, ha. Hop, Shinray haqida qisqa tushuntiraman. Shinray brendi SVM bilan ikkita katta kompaniya birgalikda совместно mana shu avtomobillarni ishlab chiqaradi. Ya'ni Italiya bilan Xitoy qo'shma hamkorlikda chiqadi. Bu deyarli butun dunyoda o'zi tochkalari bor, Vyetnam, Italiya, har xil joylarda. Bizda O'zbekistonda aynan biz rasmiy diler hisoblanamiz. Ya'ni birinchi qo'l hisoblanamiz. O'sha zavodni rasmiy kafolatini beramiz va bizdan keyin boshqa joylarga boradi. Tarqaladi. Shunaqa. Xo'p, bu yerda hozir aynan Shinray yuk avtomobillarini deyarli bir 4-5 xil variantlari bor. Misol, yakka kabina, yakka balon, qo'sh balon, gazli, gazsiz, benzinli, xuddi shunaqa. Eng o'sha ko'p sotiladigan hadoylarni aytadigan bo'lsam, mana bular sotilgan o'zi, hujjatlari qilinyapti. Bu sotilgan o'zi. T30 modeli. Mana bu ham egalari qilingan. Agar ochiq bo'lsa ko'rsatamiz hozir. Chiqarib qo'yishdi o'zi. 1 2 3 4 mana bugunning o'zida mana живой o'ziz mana obunachilardan bu. Bo'ya ko'rdik, sotilgan. Bugunning o'zida sotilgan bular. Hozir hujjatlari qilinyapti. Eng ko'p sotiladiganimiz Shinray T30 modelimiz. Bu yangilangan, oldin bu boshqacha edi. Endi restyling bo'ldi. Ya'ni qanaqa bo'ldi? Hozir sensorli monitor qo'shildi, orqasiga kamera qo'shilgan. Kamera, sensor. Oldin unaqalari yo'q edi. Aynan bu yuk mashina haydaydiganlar uchun menimcha orqa kamera aynan kerak bo'ladi. Chunki gabarit uzun bo'ladi, orqaga harakatlanishda ko'rinish cheklangani uchun shunaqa yangiliklar qilganmiz. Motori 1.5, 115 ta ot kuchi. Salonlari polniy koja bo'ladi. Konditsioneri bor, rullari elektrosvitcher bo'ladi, gidravlikadan yumshoq. Aytganimdek o'sha sensorli monitori bo'ladi. Salonlari koja, ilgari birinchi chiqqanlari material bo'lgan. Chexol, oddiy salon bo'lgan. Hozir kojniy bo'libdi. Ancha yangilangan. Orqalari mana resor ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana kameralari. Bortimiz 3.15 ga 1.72. 3.15. Shu holatiga 2 tonna, 2,5 tonnagacha 200, 400 shunaqa. Biz klientlardan so'raymiz. Shunaqa yozilgan. Kitobida 1 tonna 200, 300 shunaqa. Lekin biz klientlarni aytishi bo'yicha 2 tonna 300, 400, 500 gacha ko'tarishgan. O'zbekchilik ortamiz. O'zbekchilik ortib ketaveradi. Bularning o'sha ikki xili bor. Aytganimdek benzinli, gazlisi, aynan mijozimiz gazlisidan olgan ekanman. Gazli variant. Bular tormoz qismi qanaqa bo'ladi? ABS. ABS bor-a? Mana shu yuk mashinalarning hammasida ABS bor. O, zo'r ekan. ABS tizimi bor, albatta. Xo'p, qarang, hozir skidkada 14550 bo'lsa, skidka narxida 14050 ga olib ketyapti hozir aka. $500 foydasiga. Qisasiga qoladi. Xolasi benzinlisi ham bor. $13700 u. Bu ham xuddi shunaqa $500 skidkada 13200 ga olib ketadi. Endi bu hozir eng hadovoy mashinalarimizdan biri. Bundan tashqari ham boshqachalari ham bor. Misol, mana bular ham eng katta skidkalarimizdan biri $2000-3000 gacha skidkaga tushgan. Double kabinali Shinray T52. Bu restyling, bundan keyingi oxirgi chiqqan versiyasi yo'q, restyling. Eng oxirgi versiya hisoblanadi. Eng fulli desa ham bo'ladi. Eng fulli. Faralari qoraytirilgan, oldi obrisovkalari qoraytirilgan, parok qo'yilgan. Hozir oddiy yengil mashinalarda ham даже zavodskiy parok chiqmayapti hozir. Endi ko'taradimi ish qilib? 4-5 ta odamni ko'taradi, o'zimiz sinab ko'rganmiz. Sinab yurib ham ko'rganmiz. Yo'lda yurib ham ko'rganmiz. Zavodskiy gazi bor. Bu va zashitniklari bilan. Zavodni o'zidan, shu Xitoyda o'zidan shunaqa bo'lib kirib keladi. Umumiy hisobda bir 400-450 kilometr yuradi. Bitta zapravka. Bitta zapravkada. Orqalari qo'sh balon bo'ladi, qo'sh resor. Bunda ham xuddi shunaqa orqa kamerasi bor, orqa datchiklari bor, signal beradi orqa yurganda. Ham ko'proq olsa kerak bu endi, qo'sh balon bo'lsa. 2,5 tonnagacha ko'taradi. 2,5. Shunaqa. 2,5-3 tonnagacha ham ko'taradi. Qo'sh balon bo'lgan hisobiga ko'proq ko'taradi. Salonlari bu ham xuddi shunaqa, koja salon. Koja salon. Sensorli monitor, elektrosvitcher, rul, orqaga ham odamlarni olib ketaversa bo'ladi. Shunaqa. Buni endi plyus tarafi o'sha qo'sh balon oldi resor bo'ladi. Oldi ham resor. Oldi T30 lar bo'lmaydi. Bular oldi resorli bo'ladi. Xuddi shu modelimizni T50 degani ham bor, mana boshida ikkita yonma-yon turibdi. Endi bular
Ular sotilgan bo'lgani uchun bu yoqqa chiqarilgan. Ha, Ha, T50, 52. Faqat kabinasida farq qiladi. Texnik jihatlama, xarakteristika jihatlama bir xil. Motorlari 1.6, 124 ta ot kuchi. Shu aytganday, ikkalasini ham oldi resor, qo'sh balon, qo'sh resor. Buni oldin narxi, tan narxi T50imiz pol 22200 bo'lgan bo'lsa, T50imiz 22100 bo'lgan. Farq bo'lgan, $100 farqi bo'lgan. Hozirgi kunda 3100, 2000 gacha skidka qilganmiz. Ya'ni ikkalasini ham gazli versiyasini 19200 dan olib ketsa bo'ladi. 19200. Tayyor zavodskiy gaz kafolati bilan birga. Bularni benzinlisi ham bor. Ularni ham narxini bir xil qilganmiz, 18200 dan olib ketadi. 18200. Bu endi $3000 foyda. Oldin bunaqa bo'lmagan. Garantiyalari qanaqa aka bularning? Garantiyalari bu aytganimda o'sha zavodning o'zi 2 yil yoki 40 ming kilometr rasman garantiya bergan, kafolat Gaz bergan. qo'yilgan bo'lsa ham Albatta, garantiyalar ichida. Chunki bu o'sha zavodning o'zidan shunaqa bo'lib keladi, bu yoqda qo'yilmaydi. Bu yoqda o'zgartirish hech qanaqa kiritilmaydi. Shunaqa. Yana bitta narsani aytib qolaman, misol kimdir benzinlisini olaman deyishi mumkin. Benzinlisini olib turib gaz qo'ydiraman desa, birinchi o'rinda garantiyadan chiqadi. Ko'chadan qo'ydirsa. Ikkinchi o'rinda benzinli bilan gazli motorining farqi bor. Ya'ni ikkalasi motori bir xil narsa, lekin miyasi aynan gazga mo'ljallangan bo'ladi. Ikkalasining yurishini farqi bor. Ikki xil yuradi. Misol benzinlisini olib turib yerda gaz qo'ydiradigan bo'lsa, nechidir ming masofadan keyin 10 ming, 11 mingdan keyin o'zi qanaqadir muammolar kelib chiqaveradi motorda. Bularda unaqa emas. Miyasi o'sha gazga mo'ljallangan bo'ladi. Bular ham juda ham ko'p sotilgan. O'sha skidka e'lon berganimizdan beri juda ham katta miqdorda ketgan bular ham. Bularning qo'shimcha nimalari yo'qmi? Tent deydi. Tentga ruxsatnoma qilib beriladi. Xohlasa tent ham qilib beramiz. Bu yerda endi bitta qopni ko'rgazmoq uchun oldin 3-4 xil variantimiz bor edi. Xohlasa tent, xohlasa xolodilnik, sandwich panel, har xil bortlarga bular narxi o'zgarish bo'ladi. O'zgarish bo'ladi. Xohlasa korona deydimi, har xil o'sha biznesga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, ular ham xizmatlari bor. Istagiga qarab shunaqa. Bu endi T30, 32, 50 qo'sh balon, ichkarida ham 1-2 xil modellarimiz bor, uni ham ko'rsatamiz. Endi asosiylari mana shu 30, 32, 50, 52. Eng hadovoylari mana shu 30lar. Hadovoylari bu yoq. Ichkariga ham kiramiz. Chunki hozirgi kunda endi nima uchun aynan T30 hadovoy deymiz? Laboni o'rniga deb ko'pchilik shuni olishyapti. Endi Labo 500, 600, maksimum 700 gacha ortishyapti menimcha. Kichkinalik qilib. Kichkina. Misol u Labo qanaqadir yuk oladigan bo'lsa, shu boradigan joyiga deylik 2 tonnalik narsa bo'lsa, 4 marta reys qilish kerak-da. 4 martadan uni bittada. Bu bittada boradi. Ham foyda, ham ekonom, ham ko'proq foyda qiladi. Misol biz so'raymiz, har xil biznes egalari olib ketadi. Kimdir tadbirkor, kimdir dehqonchilik, kimdir mebel ortadi. Foyda qanaqa o'zini qoplaydi desa, ayrim joylari bo'ladi 200 ming, 300 ming foyda. Ayrim joylarda 1 million, 2 million, 4 milliongacha bo'lib ketadi. Bu nimaga bog'liq? O'sha har bitta biznes egasini o'zini ishini bilishiga qarab, yurg'iz bilishi, ishiga qarab bemalol foyda qilsa bo'ladi. Uncha-munchaga buzilmaydi bular. Ha deb o'sha nima vaqtida shu texnik ko'rik qilib turilsa, moylari hamma narsasi qarab turilsa, bemalol xizmat qilib beradi. Zapchast tomonlama qanaqa bular? Zapchast ham, servis ham bemalol bor, muammosi yo'q. Bu yoqda tashqarida ko'rsatmaganim 2 xil modelimiz bor, T30 qo'sh balon bilan 32. 30 ni dubl kabinalisi. Bir xil parametr, o'sha 1.5 motor, 115 ta ot kuchi, faqat bu yoqga qo'shimcha kabina qo'shilgan. Ya'ni 5 kishi ketadi. 5 kishilik. Bunga o'sha bemalol B pravada haydasa bo'ladi. D ya'ni nimadirlar C nimadirlar deb o'ylashmasin. Bemalol B ni o'zida yursa bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa elektrostrul, konditsioner. Borti endi sal kichikroq bo'ladi, chunki o'sha dubl kabina bo'lgan hisobiga 260 ga 172 tonnani ham sal kamroq oladi. 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi. Tushunarli. Muhimi konditsioneri ham bor ekan. Muhimi konditsioneri bor, ABS bor. Bu endi hozirgi aytgan T30imizni, endi aynan T30 ga talab ko'p bo'lgani uchun T30 ni усиленный kuchaytirilgan versiyasi. Old taraflama deyarli bir xil, endi farqli bo'lib turish uchun mana bu old obsovkasi matviy qora qilingan. Oldingisi unaqa glянцевый bo'lgan oq. Bu qora qilib qo'sh balonli bo'lib chiqqan. Ya'ni bu orqasi qo'sh balon, oldi resor. Oldingi T30imiz, hozirgi hadovoy deb turganimiz oldi resor yo'q. Har orqasida bo'ladi. Bunda ham oldi resor bo'ladi. Bu ham o'sha saloni koja bo'ladi, konditsioneri bor, ABS tormoz tizimi bor. Narxida o'zgarish
narxi qarang, bu 15100 dan sotilgan. Bu faqat benzinlisi bor. Xohlasa gazdan ustanovka qilib beramiz. O'sha aytgandek kafolat ichida qoladi. Ichida qoladi. 15100 bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda $500 skidkada 14600 dan olib ketadi. 14600. $500 foydasiga. Bular ham xuddi shunaqa, misol tayyor zavodskiy gazlisi 15650 bo'ladigan bo'lsa, $500 skidkada 15150 ga olib ketadi. Xohlasa gaz, xohlasa benzin. O'zini istagiga Buni qarang, variantlar qanaqa bu sizda? Varianti xohlasa naqd pul o'tkazish yoki avtokredit. Avtokredit. Avtokreditga ham 2 yildan 5 yilgacha chiqarib beramiz. Bittagina pasport o'zi kerak bo'ladi. Hech qanaqa ortiqcha hujjat, mahalla, ish haqqi degan narsa bo'lmaydi. Bitta pasport, o'sha oldin nomiga kredit olinmagan bo'lsa, tarixi yaxshi bo'lsa, pensiya yoshidagi odam bo'lmasa, shunaqa muammosi chiqadi. Endi bu narsa agar avtokreditga xarid qilaman deb yurgan mijozlar bo'lsa, kelishdan oldin telefon qilishni so'rardik, chunki bu yoqdan menejerlar ko'rib qo'yadi. Danlisini kirgizib, tekshirib, hujjatlarni qilib qo'yadi. Endi biz maksimal darajada bir kunda bitirib berishga harakat qilamiz. Ko'pchilik mijozlarimiz keladi, ertalab oldindan gaplashgan bo'ladi, ertalab hujjatlarni qiladi-yu, obedgacha. Obeddan keyin mashina minib ketadi. Bir kunda o'zi minib ketsa bo'ladi. Kutmaydi, ochirt bo'lmaydi, navbatga yozish degan narsa bo'lmaydi. 1 oy, 2 oy, 3 oylab. hamma ish shu joyda o'zida. Shu joyda o'zida bitadi, xudo xohlasa. Shuni o'zida qilib beramiz. Banklar Bor. Bor-a? Bor, banklar bor. Endi o'ziga yarasha har xil 3-4 xil banklarimiz bor. Qancha ko'p, misol avtokreditga olaman deydigan bo'lsa, boshlang'ich to'lovga qarab foizlari ham o'zgaradi. Endi kimdirlarga baribir foiz qimmatli qiladi, ko'plik qiladi. Agar o'zini aynan o'sha kam foiz bilan chiqarib beradigan banki bo'lsa, tanishi yoki tanish bo'lmasa ham o'sha imенно o'sha bank chiqarib beraman deydigan bo'lsa, muammosi yo'q, biz shartnoma berib yuboramiz. Bu degani o'sha istalgan bank bilan ishlaymiz degan. Shunaqa. Menimcha shular hozircha. Hozircha zoylardagi mashinalarimiz shu, $500 dan $3000 skidkamiz bu muddati cheklangan. Ya'ni bu partiyalar tugashi bilan yangi partiya kelishi bilan ustiga narx qo'shiladi yoki o'ziga qaytadi, yoki ustiga qo'shiladi. Endi u rastamoshkani nimasiga qarab bo'ladi, o'zgaradigan narsa. Necha kun davom etishi mumkin hozir aksiya? Endi aytganimdek, muddat qo'ymaganmiz. Nima uchun? Chunki mashinaning soni tugashi bilan tugaydi. Balkim bu bugun tugab ketishi mumkin. Hozir men 3 kun deydigan bo'lsam, 3 kundan keyin kelsa, yangi partiya kelib qo'ygan bo'lsa, 3 kun degansizlarga 3 kun ichida keldim deyishim mumkin. Shuning uchun aksiya muddati belgilanmaganmiz. Qachonki shu mashinamiz partiyasi tugashi bilan aksiyamiz tugaydi. Shuning uchun aytamiz, ulgurib qolinglar. Men ko'rib turibsiz, bugunning o'zida hozir mana 4 tasi sotilgan. Abitgacha bo'lgan jarayon hali bu. Do'stlar, o'zimiz ham guvohi bo'ldik, sotilganini olib chiqib, mana dokument ishlari ham bo'lyapti. Agar qiziqqanlar bo'lsa, narxi yoqqan bo'lsa, telefon qilib plakatchalarni tashlab berishadi. Bemalol. Shu pastda ko'rsatilgan raqamdan qo'ng'iroq qilsa yoki Telegramdan yozsa, yana hamda batafsil ma'lumot berishadi. Tushunarli. Do'stlar, bo'lmasa videomiz shu joyda yakun yasaymiz. Hammaga rahmat deymiz. Layklarni bosib, fikrlarni kommentariyada yozib qoldirasizlar va pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar batafsil ma'lumot berishadi do'stlar. Hammaga rahmat.